Yana bir g'alaba muborak. Tabriklaymiz. Hamyurtimiz Shahram G'iyosov Weber Eliminator jangida Harold Calderonni mag'lub etdi. AQShning New Orleans shahrida navbatdagi professional boks oqshomi davom etmoqda. Hozirgina ushbu oqshomning Co-Main Event jangi yakunlandi. Yarim o'rta vazn toifasida kechgan jangda hamyurtimiz Shahram G'iyosov amerikalik tajribali Harold Calderon bilan to'qnash keldi. 12 raundga mo'ljallangan jang to'liq davom etdi va unda hakamlarning yakdil qarori bilan Shahram G'iyosov g'alaba qozondi. Qayd etish joiz, ushbu to'qnashuv Weber yo'nalishida majburiy da'vogarlik jangi maqomida edi. G'iyosov endi Weber yo'nalishi chempioni Errol Spence yoki Weber regular chempioni Emantis Teixeira bilan jang qilish kerak. Rasmiy tanlovni kutamiz. Darvoqa, bugun Shahram G'iyosov raqibiga faoliyatidagi ilk mag'lubiyatni taqdim etdi. Calderon bugungi mag'lubiyatiga qadar 27 jangda g'alaba qozongan edi. Buni qarangki, bugun Shahram G'iyosovning otasining tavallud topgan kuni. Shahram G'iyosov g'alabasini otasiga bag'ishladi. Tug'ilgan kun va g'alaba muborak. Inshaalloh chempionlikka bir qadam qoldi. Bu jang eliminator jangi edi. Yana bir qadam qoldi jahon chempionligiga, da'vogar bo'lib chempionlikka. Bu g'alabamni dadajonimga bag'ishlayman. Dadajon, sizni tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Bu g'alabamni sizga, bu jangni siz kirib turgan edingiz. Bu g'alaba butun O'zbekistonga kerak. Men prezidentimizga va'da berganman, jahon chempioni bo'laman deb. Bir qadam qoldi. Xudo xolasa shu va'damni bajaraman. Butun bojxonani tabriklayman. Bojxona, biz chempionligimizni O'zbekistonga boryapman. Xudo xolasa 25-chi kuni Abitda soat 12:00 da Toshkentda bo'laman. Ko'rishguncha aziz yurtdoshlar, amallarga shukraman. Bu g'alaba barcha O'zbekistonniki. Ura, O'zbekiston chempioni.